Bu narsa deysizmi endi? Hammaga salom. Hammaga salom. Like-chi? Men tanigandek bir like bor. 7800 dan shu berasiz. 2016. 2016 yil. Yilini aytmang, ey, yurganini aytmang. Kirasan. Ha, tushunarli. Bo'ladi, 5000 pul bor ekan, kaptaga tushadi. Tushadi. Bo'ladi. Luk. 18-55 min yurgan. Dorna qanotda. Shopir pravasi bilan beriladimi? Kichilar ekan. 55 min yuribdi, toza ekan. 19 yurgani? 64 min. Toza. 2016 yurgani qancha? 673 min. Niyajadan ne gaplar aka-da? Devoga bartir bo'ladi, bank bo'ladi. Hammasiga nomer aytib yuborsiz. Pul bor ekan, kapital qilib berasizlar. 4000 pul bor ekan, kapitalga tushadi. Jentrani yili necha? Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan sifat uzaydi. Men Yusufjon do'stlar, bugun Farg'ona mashina bozoridan egalari ruxsat bergan Gentra, asosan Gentralardan ko'rsatganman. Cobalt Lacetti. Bugun ikkita qism video qo'yaman. Ko'ringlar, kanalda yangi bo'lsanglar obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab. Like bosgan pul olmaydi. Videoni ko'ringlar, qo'llab-quvvatlab, sifat uzda qoling. Videomizni boshladik Farg'ona mashina bozoridan. Bizga juda ham ko'p savollar keladi. Urologik, ginekologik tomonlardan. Mana bu erkaklarning shamollashini yo'qotib, jinsiy tomondan yaxshi yordam beruvchi erkaklarda urug'larda muammo bo'ladigan bo'lsa, mana singari tribuslarimiz bor. Tribus komplektlar, bular ayollar ham, erkaklar ham birgalikda iste'mol qilishadi. Xo'p, farzandlikdan qiynalayotgan akalarimizga, opalarimizga mana singari Arabistondan kelgan yong'oqlarimiz bor va mana buni bilan birgalikda iste'mol qilishsa, farzandli bo'lishga juda ham ko'p yordam beradi. Juda ham ko'plar bilishar ekan buni, tavsiya qilishyapti. Rostdan ham TikToklarimizda ham bor. Foyda ko'rganlar juda ham ko'p. Bemo zakaz berishingiz mumkin, sizlar ham pastda nomerimiz bo'ladi. Ustak o'rilarchi Farg'ona mashina bozoridan Cobalt so'ragan obunachilarimiz, Cobalt avtomobilimiz. Bu shampan. Yili necha? Yurgani qancha? 2012. 250 ming. Kraskasi? 40% bor. 40% bor. Xo'p, ichiga o'tmagan. 4.15 lik mish avvaloni. Xo'p, ashqalar yaxshi turibdi holati. Lelon bor, kovrigi yo'q. Chexol taqilgan, bar yo'q, mexanik korobka, USCM radnoy. Aerobak yo'q. Salon holati yaxshi, ikkinchi vaysiga. General oformlangan bo'laveradi? Bo'laveradi. Xo'p. 1.5 motori, gidravlik, ABS yo'q, Atlant akkumulyator qo'yilgan, kondisioner yo'q. Ikkinchi paketning reduktori bor. Kraskalar endi qatlarda buni aka? Arka kanatta eşiydi. Çiğe otmayan. Yüzdalik. Bu yüzdalik koyuluyor gene. Nasıl konfort baba gene? Mazakalı minişe. Ho. 2012, 253 mi yürüyen? Profesyonel çeker askası var. Pülü ne iş pülü? Pülü mü? 67'den şu bir. 67'den kâme var. Bir 2.5-3 ming puli bor ekan, Fortuna xabar berasizlar? Bo'laveradi. 3 ming puli bor ekan. 3 ming puli bo'lsa yetib qolsa. 3 ming bilan yetadi. Xo'p, aka, buni variantga chiqmaydi. Faqat naqd pulga bo'ladi. Barterga bo'ladi. Bankga bo'ladi. Nexus 3 yili necha? 18. 18, yurgani qancha? 77 ming. 2018 77 ming yuribdi. Kraskasi qanaqa? Shopirda eshigida petno bor. Shopirda eshigida petnosi bor. Xo'p, zavodskoy diskovalon turib ekan. Generalni afarmaydi bo'laveradi bunga. Xo'p, 1.5 motori, gidravlik, ABS sistema, yaxshi akkumulyator, ikkinchi paketning reduktor, kondisioner. Xo'p. Mashina ichida kraskasi bo'lishi kerak. Mashina ichida kraskasi bor. Salon holatini ko'ramiz. Anjonda bozorda aka. Bizam tirichilik bob odam bizim. Gentra bilan nima qilgan ekan hali? Yaxshi yuramidan. Ha, to'g'ri. 90 tali temir metan. Xo'p, bu mashina tayyor ekan mingani. Tayyor. Pulini shu buni. 18 dizmi necha? 86'dan tushib beramiz. 18 yurgani 70 ming, bitta ishida petnosi bor. Saytni ish bilan tushib beramiz. 86. 8600 kelishamiz. 4000 pul bor ekan, kapital qilib berasizlar. 4000 pul bor ekan, kapitalga tushadi. Gentra'ning yili necha? 19. 19 yurgani qancha? 18.
68 ming. Kraskasi? 10 qanotda bor. 10 qanotda petnosi bor. Qanot almashgan. Ha, almashgan. Badyorga ilib olgan ekan, mana shu tegirtirgan boshqa qanot qo'ygan. Ha, tushunarli. Xo'p, zavodskoy diska balonni turib 3-chi pozitsiya. Lyuk. Shunga o'magan. Afshkalar, yaxshi podyomlar, chiroyli turib, bak upravleniye. Ledovim yo'q, kovri tashlangan. Shixol zavodskoy par. Avtomat korobka, u sistema 20-larkidan qo'yilgan ekan, aerobak yangi tablodan. Salon holati joyida. Torpedo ustiga go'sha tashlangan. Aka, bunga generalni afarmlaydi. Hamma dokument bo'laveradi. Orqa shkasi yaxshi holat. 19 birkasi, salon holati. Stop zavodskoy. 150 temir metani. Gentra. 150 temir metani paqiri. I. Zavodskasi o'rnida. Bu tomonning orqa shkasi yaxshi, sabachoqlar chiroyli turibdi. Rubiş motoru, hidravlik, ABS, dekor akumulator. İkinci pakalın reduktor, kondisioner. Maşina çiroyli ekan. 2019, 67 ming yurgan. 68. Bitta qanot almashgan mana shu. Eskisi ham turibdi unaqa. Eskisi ham turibdi. Pulini nechta pul? 13,5 ming tushiradi. 13,5 ming kelishamiz. Devoga barter bo'ladi, bank bo'ladi, 5000 pul bo'lsa kapitalga tushadi. Tushadi. Bo'laveradi. Jandaraning nechta bunisini? 18'ye 19. Yürgeni kança? Yürgeni 85 mi? 85 mi? Kraskası? Tazda. Tazda. 42. Tüt dümşah balon. Üçüncü payısı diskası. Ravona gen diskası. Lük. Şunki olmayın. Afşukası yaşı balonlar çöldürüp bak. Problem ya. Lidolum yok. Kobret aşarılgen. İnjektör metanı var gen. Çihol zavodskoy bar, avtomat korobka, u sistema, radno, aerobak, yangi tablodan. Salon holati joyida. Hop, bagaj. Bunga ham generalni afarmlaydi. Orqa shkasi yaxshi. 19 birkasi. Hop, o'ptirasi bor ekan. 100 dollarli o'ptira farasi. Nomerga generalni berasizmi? Bo'lora. Ravon brand. 100 ta temir metani bor ekan. Zabaskasi o'rnida, yog'ini almashtirishdi. Yog'mi-du, suvmi-du? Yog'i, yog'i. Qashqasi yaxshi holatda tomon. Like bosinglar. Xo'p, 1.5 motori, gidravlik, ABS, yaxshi akkumulyator. Injektor metan, kondisioner. 2000 necha dediz? 18.9. Yurgani qancha? 85 ming. Kraskasi? Toza. Puli? 13 ming kelishamiz. Kelishamiz. 13 mingdan tushib berasiz. Aha. Bir 5000 6000 puli bor ekan, kapitalga tushadimi? Bo'laveradi. Kelishaveramiz aka. Yetmagan joyi fortuna ham qilsak bo'laveradi, bir 8 ming puli borga. Bo'laveradi. Bunisi ne necha jantrani? 18. Yurgani qancha? 85 ming. 18. 18 55 ming yurgan. Kraskasi? Bitta qanat. Ajib. 508 ming. Xo'p, 3-chi paysa diskasi, 4 yumshoq baloni bilan. Generalni afarmlaydi. Bo'lora. Bo'lora. Lyuk. Aga, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tashkilchisiz, so'layapsiz. Sayg'in. Xo'p. Afshkalarni ashpanimlar chiroyli turdi, bak, problemga. Lyuk yumshoqdan qilingan, ko'prik yo'q. Sixol zavodsku, bar. Avtomat korobka, u sistema, radno, aerobak, yangi tablodan. Salon holati joyida. Lyuk. Bagaj. Orqa shkasi yaxshi. Stop zavodskoy. Ravon brand, Gentra. 150 temir metani. Yaşar öyle mi burayı? Zabas kesin onun önünde. Maşette fitnosu vardı da. Maşette bir karış fitnosu var.
Bu numara generalni xabar berasizlar? Bo'lavering. 12700 bo'lishi. Xo'p, rubish motori, gidravlik, ABS, yaxshi akkumulyator, injektor metani, kondisioneri. 2000 nechta deyilmi? 18. Yurgani 78 mingdan. 18. Puli nechta? 13 dan tushib beraman. 13 ming kelishamiz. Devoga bartir? Bo'ladi. Bank? Bank bo'ladi. Bir narsa deysizmi endi? Hammaga salom. Hammaga salom. Like'chi. Mani tanigan bir like bosib qo'yursiz. Bo'ldi. Xo'p. Bu 6000 puli bor ekan, haftada tushadimi? Tushadi. 13 ming deysizmi narxini? 13 dan tushib beriladi. 13 dan tushib beriladi. 11 ga beriladimi? Yo'q, 11 ga beriladi. Pochta beriladi. Yili necha uni? Bu ham 18. 18 yurgani qancha? Yurgani 115 ming. 2018 115 ming yurgan. Kraskasichi? Kraskasi bor. 111 ming. 111. Aha. Bitta orqa qanotda. Chopir pravasi bilan beriladimi? Xo'p, chiroyli saka diskasi, to'rt yumshoq baloni. Faqat ayollarga demaysiz. Necha gar pulti? Luk. Shunga o'magan, afshkalar yaxshi padomlar, chiroyli turibdi, upravleniye. Ledomiyo kovri tashalgan, chixol zavodsku bar. Avtomat korobka, u sistema 15 kun oldilar ketan, aerobak yangi tablodan. Salon holati joyida. Arqa shukasi yaxshi. Stop zavodsi ko'y. Chevrolet brand. 150 temir metani. Zapaskasi o'rnida, holati yaxshi. Chiroyli saga diskasi bor ekan. Xo'p, 1.5 motori, gidravlik, ABS, yaxshi akkumulyator, ikkinchi pokoleniya reduktor, kondisioner. Qo'yinchi hammasi o't qilinganiga faqat minish kerak ekan buni. Mingani odam kerak. Mingani odam kerak. Buni yili necha edi? 18 aka. Yurgani qancha edi? 111 ming. 111 bitta kapotda petnosi bor. Qanotda, orqa qanotda. Orqa qanotda petnosi bor. Puli necha pul? 12.5 ming kelishamiz. Devoga bartir? Bartir bo'ladi. Bank xosi bo'laveradi. Bir 6000 pul bor ekan, haftada tushaveradi. Part unaqa bersak ham bo'laveradi. Telefon nomer? Hammasiga. Hammasiga 99 lik. 99 lik 001 07 37 39. 07 39. 37 qo'ymang. Xo'l, bozoringizga bersak qataraman. Do'stlar, ko'ringlarchi, Farg'ona mashina bozoridan Gentra'ni birinchi pozitsiyasidan minaman deganlarga 2019 yil ekan. 55 ming yuritdi, toza ekan. 4-15 ni yumshoq baloni. Bu zavodsko gazlidanmi? Yo'q, unaqa emasmi? Afshkalar yaxshi, padomlar chiroyli turibdi, bak upravleniye. Ledomiy kovri tashalgan. Xo'p, injektor metan ekan. Chixol zavodsko bar, mexanik korobka, u sistema, radno, aerobak. Yangi tablo. Salon holati joyida. Bunga generalni bo'ladimi? Hamma yo'q bo'laveradi. Orqa shukasi yaxshi. 19 birkasi. Birinchi pozitsiyasi minaman deganlarga. Stop zavodsko Chevrolet brand. 150 temir metani. Zapaskasi yangi turibdi. Holati yaxshi. Orqa shukasi yaxshi holati. Assalomu alaykum. Aga yaxshisiz, bo'layaptimi? İyi yapmayın. Bopladı, to'xtatdim, te ko'rsatdinglar. Xo'p, 1.5 motori, gidravlik, ABS, dekor, koreyski akkumulyator qo'yilgan, injektor metani. Kondisioner, xullas qo'yinchi hammasi o't qilingan ekan. Faqat minish kerak ekan. 19.55 ming yurgan, toza to'rt yumshoq baloni bor. Puli necha pul? 12 mingdan tushib beramiz. 12 ming kelishamiz. Devoga bartir bo'ladi, bank bo'ladi. Bunisining necha? Bu 19. 19 yurgani? 34 ming. Toza. Yo'q. Qanotda kalenkani uchida, qanotda uchida petnosi bor. Ikkita joyda petnosi bor. Bo'laveradi. Xo'p, to'rt yumshoq baloni 14 lik. Zavodsko diskga to'rt yumshoq balon qo'yilibdi. Shunga o'rgan ekan eshiklari.
Şükürler ya, şifadın mersiyonu durdu. Bak o problem ya, lel oğlum, kovrigi yok. Kımmal çıxol takılgen, bari yok. Hani hırup, kavisi, semer adına ayrabat. Salon xolatı zoydu. Yapıp. Ayaş. Arka şükürsü ya, xolatı. Dünyam generalli bulur adı. Stop zavası koy. Chevrolet brand. Kalpaları geçiş bu iş 90 TL temir metanı. Bu bagaj geçiş şunki ekan ha? Tamam olik. Aga. Selam olik. Sen söyle de lazım. Sağla asan aga. Ha 1 minut ha sen senga ola. Orqa shukasi yaxshi holatda. Sağ olun. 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 Sağ 17 yurgani qancha? 100 mingdan oshiqda. 17 100 mingdan oshiq. Kraskasi. Kraskasi ham 100 mingdan oshiqda. Kanatda bor, kapotda bor, eshikda bor. Kanatda bor, kapotda bor, eshikda bor. Xo'p, tutdi bu shavaloni. Ilgar pulni. Shunga o'magan. Bunga ham generalni bo'laveradimi? Xo'p, avshkalar yaxshi, xodimlar tushadiribdi. Bu problemga lekin ko'prik yo'q. Çıxol takılgen bari yok, mexanik hırupka, uy sistemi radnoy. Salon xolatı joyu da. Yapıp bagaj. Otomun norka şükürsü yaş. 2017 iken. Çöptüm şalonu, stop zavaz. Oldu, oldu, olsun. Xo. Kalpayları, 90 TL temir metanı. Zapaskası onunla da. Beşinci kalpaya ha? Zapaskanik. Arka şükürsü yakışık olatı. Kızık haberi ya. Rubiş motoru, hidrolik ABS, taş akımlatır. İkinci bakalanyeli doktor, kondisyoner. 2017'de yürgeni 100 milyon aşağı. 102 bin. 4'ten 5'e detaylı petması var. Pülü ne çıkıyor? 7.5'den çıkıyor. 7.5'den keleşemiz. Devo gibi artır buladı, bank buladı. Hemen ki numarayı var siz? Nargisayen koyun. Ha, Nargisayen mi? Yılı ne çıkıyor sana? 20. 20. Yürüyanı kança? Çet. Yürüyanı 66 bin. 2020 66 bin yürüyen. Kraskası? Tozda. Tozda. Generalini? Bolardı. Xo, çarın xo tuttuğum şabalın. Avtomat diske. Mezigar pult. Hami o'g'i bor. Bu ravon ekan da. Zavaskoy ravon. Shukalar yaxshi qadamlar shortib. Ko'p problema yo'q, ko'prida shalgan. Chexol zavaskoy bar, avtomat korobka, u sistema radno ayraba. Video registratsiya zadniy kamera. Salon holati joyida. Arqa shukasi yaxshi. Stop zavaskoy, ravon brend. Zadniy vid kamerasi. 90 TL temir metani. Zavaskasi o'rnida. Orqa shukasi yaxshi. Avtomat Nexus 3000 aman deganlarga. Rubiş motoru, hidrolik ABS, dekor akkumulyator, injektor metanı, kondisyoner. Xullas o'yinchi hammasi sotib olinganiga faqat minish kerak ekan. Faqat minish kerak. Puli nech pul buni? Bu 10800 dan ozroq. 10800 kelishamiz. Devoga barter bo'ladi, bank bo'ladi. Bank bo'ladi. Barter bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Bo'laveradi. To'ralasiga ham telefon nomer 91lik. 677. 2556. Bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Do'stlar, ko'ringlarchi, Farg'ona mashina bozoridan Gentra so'ragan obunachilarimizga yili nechi? 16. Uh,
2016 yurgani qancha? 673,000. Niyajadan ne gaplar aka? 673,000. Faqat Toshkentga qatnagan ekan. Ya bu Toshkentga emas, Rossiyaga ham borib kelgan shekilli. Lekin nima bor? Orqadagi hayron qolma aka. Lekin bor. Lekin mashina vashi chotki holatda, motor korobka xadavoy vashi zo'r udar. Yangi mashina bilan bemalol bosishaveradi. Yo'q. Bunga qo'shimcha prava BSAD hammasini ochib berishingiz kerak-da. Sarchamang, bo'lmas. Shaxsiy tashin so'lab ishlaysiz, yaxshi. Xo'p, to'tti yusha yangi balon qo'yilgan ekan. Bu balonni qayerdan topdingiz aka? Ni balon Rossiyaga qatnagan aka bilasiz. Kelgan Rossiyaga. Rossiya. Ey, shu. Ha bo'ldi, aka buni yurganda yurganda eshitdim uni. Qancha yurgan so'rang? Ayting, ayting. 673. Ashkalar, ashkalar, chiroyli turibdi. Lelum kovrik, injektor metan, chixol, bar, mexanik korobka. Avi sistema ham pioneridan ekan, aerobag. 673 ming yuribdi. Salon holati joyida. Bunga generalni axirini hamma narsa qilib berasiz. Egasini o'zining nomida. Egasini o'zining nomida. Arxa shukasi yaxshi ona. Yurgan ash ko'paygan. Mashina tetik ekan, Toshkentga qatnagan bo'lsa kerak, uzoq yo'lga qatnaganda. Oh. 100 ta temir metani. Aka buni zapaska qatdi. Egasidan ham o'ykada qolib ketdim. Birinchi marta to'g'ri gap gapirdi. Birinchi mashina birish to'g'ri gap gapirdi. O'ykada qolib ketdi-da asosan. Buni endi hadavoy motori behijolat bizni. To'g'ri, o'ta chiroyli ish. Qosh turishi ishlab turibdi motori? Ishlab turibdi. Qani? O'xshatadi, o'xshatadi. Birovish motori, gidravlika, abezi yo'q, atlant akkumulyator, injektor, propan. Metan. Kondisioneri bor ekan. Ey, propan, ey, metan deyman. Buni hali yurganini eshitib, hali ham o'zimga kela olmayapman-da. Injektor, metan. Xo'p, buni pulini eshib bil. Aka, 7800 dan tushib beraman. 7800 dan tushib berasiz. 2016. 2016 yil. Yilini aytmang, ey, yurganini aytmang. Kraskasi? Kapot. Aha. Qanat eshigida. Aha. Butun mashina ham uyg'un teshirtib olishadi. Biz bir 5000 ming mashina ekanmiz. Bu? Yo, bankga tushadi 5000 ga, keyin qolgan chiqarib olaveramiz. Ha, o'zi qolgani ham qancha qoladi o'zi? Variant qilsagan bo'laradi. Yo. Xolas, bir 6.5 ish bitadimi? Yo, akamdan baland oldim. 7 ning tevasida ish bitadi. Ha, bitadi. 7 ning atrofida ham bitmaydi. Yo, yo, yo. Do'stlar 2016 yil ekan, qiziqqanlar bo'lsa 7 ning tepasida ish bitadi deyapti. Faqat probegiga qiziqmanglar, haloli pok do'stlarimiz, hammalaringga. Faqat yurish turishiga baho berasizlar. Bo'ldi, qolgan boshlab birish hammasi yolg'onchi. Telefon nomeringiz 91 130 77 07. Hozir yozsangiz qotaramiz.